Dadam, assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi ikkitasi? 200 mingga bera olasanmi menga? Yo'q, hozir срочно. O'zimiz sotib olib. Menga ham срочно, hozir tarqataman-da buni. 200 mingga. Hozir uchun ketyapti. Biz o'zi shu uchun ketyapmiz. Qaysiga? Buyuk Ipak yo'liga borasizlarmi? Beruniyga boramiz. Beruniy. O'sha yerda olsam mumkin emasmi? Yo'q, Chilonzor. Yo'qmi? Yo'q, bizlar. Yo'q, to'g'ri. Mana shunga berib yuborardim-da. Mana turibdi-yu. 300 mingga olaman. 300 ming. Bundan ko'ra jalab shokolad olasanmi, bilan kafeda o'tirasanmi? Ha. 300 mingga ber. Berasanmi? Berasanmi? Erkak kishi. Давай. Ber. Мужик. Navoiy bekatiga o'tiladi. Vagondan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling. Sizga. Oling, oling, oling.